Ko'kda ko'lda kamalak, Navruzdan nishona, doshqozonda sumalak, o'choq boshida ona. Osiyo texnologiyalari universitetida bahorning eng go'zal va qadimiy ayyomlaridan biri Navro'z bayrami yuqori saviyada katta tantana bilan nishonlandi. Ushbu bayram tabiatning yangilanishi, inson qalbida ezgulik, mehr-oqibat va birlik tuyg'ularini mustahkamlovchi muhim sana sifatida alohida ahamiyat kasb etadi. Tadbirni universitet rektori Lochin Rahmonov tantanali ravishda ochib berdi. U o'z nutqida yurtimizda ta'lim sohasiga alohida e'tibor qaratilayotgani, yoshlarni zamonaviy bilim va milliy qadriyatlar uyg'unligida tarbiyalash ustuvor vazifalardan biri ekanini ta'kidladi. Shuningdek, Navro'z bayrami xalqimizning boy tarixiy merosi, mehr-oqibat va hamjihatlik timsoli ekanini qayd etdi. Bayram dasturi doirasida talabalar tomonidan tayyorlangan turli madaniy chiqishlar namoyish etildi. Talabalar milliy kuy-qo'shiqlar sadolari ostida jo'shqin raqslarga tushib, o'zlarining yuqori kayfiyati hamda milliy qadriyatlarga bo'lgan hurmatini yorqin ifoda etdilar. Sahna ko'rinishlari, musiqiy chiqishlar va ijodiy namoyishlar tomoshabinlarda unutilmas taassurot qoldirdi. Bayram dasturxonlari esa o'zbek milliy taomlariga boyligi bilan ajralib turdi. Sumalak, osh, ko'k somsa kabi bahoriy taomlar mehmonlarga tortiq etildi. Ayniqsa sumalak bayramning ajralmas ramzi sifatida alohida e'tibor markazida bo'ldi. U birlik va sadoqat hamda barakat timsoli sifatida e'tirof etildi. Xalqimiz ming yillardan buyon Navro'z bayramini keng nishonlab keladi. Ayni paytda Osiyo texnologiyalar universitetida o'qituvchi professorlar hamda talaba yoshlar o'rtasida ushbu ulug' ayyom ko'tarinki ruhda nishonlanmoqda. Osiyo texnologiyalar universitetini jamoasi Navro'z umumxalq ayyomini va qolaversa sumalak sayli marosimini boshladi. Bilasiz, qadim-qadimdan ota-bobolarimiz bahor faslida shunday sumalaklar pishirib, milliylik, jipslikni birlashtirib turishga eng muhim bir qadriyat sifatida nishonlab kelishgan. Bugun mana shu marosimni o'tkazishdan ham maqsad talabalarimizni yana bir bora hamjihatligini ta'minlash, jamoamizda bir hamjihatligini ta'minlash maqsad qilganmiz. Mana O'ktam aka, siz tarixsiz shu sumalagimizda kelib chiqish tarixi, umuman bugun sumalak pishirish marosimi haqida bir fikrlaringizni aytsangiz. Albatta, avvalambor barcha jamoani, professor o'qituvchilarimizni va talabalarimizni bugungi Navro'z ayyom bilan chin dildan muborakbod etamiz. Haqiqatan ham Navro'z sumalak 3000 yillik tarixga ega, shu asrlardan asrlarga o'tib, bizda shu milliy qadriyatlarimiz sifatida e'zozlanib kelinmoqda. Sumalakni foydali jihati ham shundaki, 100% tabiiy. Bizda o'sha bug'doyimizdan bo'ladi, unimizdan bo'ladi, insonga kuch, quvvat beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling, salomat bo'lsin. Mana universitetimizda bugun bayram. Inshaalloh hamma joyda bayram shukuhi. Kayfiyat zo'r. Kayfiyat yaxshi. Endi ustoz, bu talabalarga, qolaversa yurtdoshlarimizga Osiyo texnologiyalar universiteti ustozlari nomidan tabrik yo'qmi birorta? Albatta, bugun bayram bahonasida, nayinki bayram, har bir o'tgan yaxshi kunimiz bu Navro'z, yangi kun hisoblanadi. Bugun mana shu bayramni xush kayfiyatda, yaxshi bir tabassum bilan qarang, musiqalarni qarang. Insonni tanasiga orom beradi. Va albatta shoirlar tili bilan aytganda, yana bahor keldi, yana olamga. Ajib bir go'zallik, ajib bir bayot, men seni qutlayman shu ulug' damda. Ulug' yelkadoshim, muzaffar hayot. Tashbih axtarmangiz ushbu g'azaldan, naq joyda nasiya ne kerak asli, ayon bir xislating bordir azaldan. Seni atamishlar uyg'onish fasli. Bayram hamma yurtdoshlarimizga muborak bo'lsin. Yosh talabalar bilan birgalikda yosh o'qituvchilar ham o'z faoliyatini ushbu universitetda olib bormoqda. Ayni paytda yonimda Muhammad Iskakov rus tili fanidan talabalarimizga ajoyib o'zining bilimlarini berib, shu paytgacha ishlab kelmoqda, to'g'rimi, Muhammad? Bayram qanday o'tyapti, Muhammad? Bayram zo'r.
mana ertalabdan Osiyo texnologiya universitetimizda katta bayram tadbiri tashkil etildi. Barcha ko'tarinki kayfiyatda yig'ilgan talabalar, har xil yo'nalishdagi talabalar yig'ilgan. Ertalabdan ko'tarinki kayfiyatda kelib, mana shu yerda davrada yig'ilishib, mana qo'shiqlar qo'yildi, davraga artistlar hamma taklif qilindi. Zo'r bayram shou dasturi tashkil qilindi. O'ylaymanki, bu talabalarga yoqdi degan umiddaman. Хочу всех поздравить с таким прекрасным праздником Навруз. По-настоящему здесь, на территории нашего университета, чувствуется дух весны и праздника. Хочется всем пожелать мира, добра, весеннего настроения, чтобы Навруз принес в каждый дом радость и благополучие. Всех с праздником! Ushbu keng ko'lamli bayram tadbirida jami 1500 dan ortiq universitet talabalari hamda professor o'qituvchilari faol ishtirok etdi. Bu esa Navruzning nafaqat madaniy, balki jamoaviy birlashtiruvchi muhim ijtimoiy hodisa ekanini yana bir bor tasdiqladi. Umuman olganda Osiyo texnologiyalar universitetida o'tkazilgan Navruz bayrami ko'tarinki kayfiyat, milliy ruhga boy bo'lib, barcha ishtirokchilar qalbida yorqin taassurot qoldirdi. Bu kabi tadbirlar yosh avlodni milliy an'analar ruhida tarbiyalash, ularning vatanga bo'lgan munosabatini mustahkamlashda muhim o'rin tutadi.